영원히 넘은 게 그렇게 왔다 갔다 이렇게 계약하거나 다시 타고 와서 원하는 식으로 계약해. 야, 어디로 갔대? 지식도 취하도 비었대.
roamingi o'tirishga vakolatlarga ketyapti mana. Boshqa bo'lsa, mana shu o'tyapti. Hurmatli zomonliklar, xursand bo'laveringlar, xudo xolisa olov o'chyapti. Yomg'ir shunaqangi yog'yapti, endi hech narag'i yo'q. Mana shu yomg'ir xudo xolisa olovni o'chiradi. Allohga hamd va sanolar bo'lsin. O'zining yordamini jo'natdi.